Подарка ni zo'rini o'rtoqlaring berishibdi. Endi Xudo xohlasa, qolgan подарка mandan. Toshkentga borib oling, Xudo xohlasa, подарка ni keyinroq beraman. Oyijon, assalomu alaykum. Rahmat kattakon. Sizni borligingiz, sog' salomatligingizni o'zi katta подарка man uchun. Allohim sizdek insonni menga ona qilib berganini o'zi katta подарка. Boshqa подарка ni keragi yo'q. Sog' bo'lib yursangiz, baxtimizga bo'ldi shu. Alaykum assalom, asalim, o'zimmi? Rahmat kattakon. Man o'zim ham shunaqangi xursand bo'laman, shunaqangi shukur qilamanki, sandek qizni menga Allohim kelin qilib to'g'irlab qo'yganiga. Baxtimga sog' bo'lgin. Man hech ham kelinim emas, qizimsan mani. Har doim shunaqa deyman. Yaxshiyam bor ekansan, yaxshiyam mani bolamga juft halol bo'libsan. Allohim shunaqa qilib to'g'irlab qo'yibdi. Nevaralarimga ona bo'lganing uchun, o'g'limni juft haloli bo'lganing uchun, menga yaxshi farzand bo'lganing uchun Allohga shukrlar qilaman. Rahmat, boringga shukur. Iloyo umrlaring uzoq bo'lsin. Allohim yomon ko'zlardan o'zi asrasin, iloyo.